un napoletano ora che ne sveglia un minuto io non vado a Napoli Fırlasan suçları zor. Uzadan ki onu şeyim. Şimdi oldu özüyem güçlü. Fırlasa Napolları, sağlışları, yuvaşlıgı. Fırlasan ekeyim ya. Şiken o kadar çıkarsızla bolası mental de gelegeyim. Bolası o kadar da gelegeyim. Dolası o kadar yiyon. Çoğalık. Sigirler ekeyim. Suçları yiyem ki. Napoları ahır diyeyim zor çıkarırken. Görtürsüler. Canım vardı. Sütü yiyem köpek. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shopping'u doim sotiladigan 4ta sigirlarimiz bor. Yoshlaridan, sut ko'plaridan deganlarga qora, bundaqa chiroyliq sigirlarimiz, to'rtta sigirimiz ham ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, chorshanba sanamiz 10 iyul 2024 yil. Manzil Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Savay 2-chi bo'limda xulosa sut ko'pidan olaman, chiroqdan olaman deganlarga 4ta bir-biridan chiroqli sigirlar ekan Latifa aka xonim ekan. Assalomu alaykum Latifa aka. Doktor, yashasiz aka. Yo'lingiz charchamay? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Boshqacharlar ekan sigirlarda bu safar ham. Xulosa sigirlarimiz go'zallar ekan. Ro'zg'orbob hammasi. O'rta mol yoki o'rta molning kattaroq hisoblanadi. Lekin ro'zg'orbob degani hali hammaga ma'qul kelaveradi deganda. Shu. Ma'qul kelaveradi. 10-12 ta 15 tagacha suti bor mollar. Shunaqa mollar-a. Boylari ham lekin katta mollar. Mana shu 130 da tovda hisoblayverasizlar. 130 da yap yaqada osmon chiqishi mumkin. Boshda tishlarini ko'ra olamizmi? Tishlarni hozir o'zim rasmga oldim, akamni ushlab turgan holatda. Tishlarini ko'rsatishimiz maqsad aniq qilib rasmda ko'ra olasizlar. Shu tishligi o'zim olganman. Hozir oldi shu hammasini shu tishlar. Birdan bor. Birinchi molimiz. Birinchiniki. 8-chi kuraklarni endi chiqaryapti. 6 kurak deb 8-chisi yorgan deyladi-da. 2-chi bolasi. Ertaroq qochgan bo'lsa 3-chisi. Aha. Menga 2-chi bolasi deb nima qilishuvdi? Bu 2-chi mol qashqa molimizniki. Qashqa moldagi. Bu ham kuragi 8 kurakli bo'lgan yo'q, endi bo'ladi ekan. 8-chi kuraklarni endi chiqaryapti. Chiqargan, yoryapti ekan. Yoryapti ekan. Bu 3-chi molimizniki. Bu ham 8-chisini endi mana ko'rinibdi, 8-chi tishlari. Xohlasa 8 bu ham bir xil. Shunaqa. Bu bolasi novosi molimiz. 4-chiniki. Buniki 8-chi o'zi yetkizibdi. Yetkizib qopti. Buniki ham mana 2-chi, 3-chi bolasi, xudo xohlasa. Deyarli hammasi 8 kurak, mo ikkalasi mo endi bo'ladigan bo'lsa, qolganlari 6 kurak bo'lib, 8-chisi yorgan deyilyapti-da. Shunaqa, mana yoshlari haqiqatda yosh ekan. Xudo xohlasa, sifatlari ham zo'r. Boshlaydi emas, ma'lumotlarni chetga beraveramiz. Shundan boshlaveramiz. Hamma yo'q joyida. Bolasi novosi. Bolasi novosi. Nomerda aytilayotganchi boshda. 99lik. 99lik. 790. 790. 15 12. 15 12. Telegram, WhatsApp, hamma yo'q. Hammasi bor, ha? Aloqa qilish xohlasa, xudo xohlasa arzon qilib beriladi. 1, 2, 3 qilib, 4 qilib, aniq qilib ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Qiziqqanlarga donaga dastavkasi vodiy bo'ylab bor, ha? Kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natilaveradi, kelishlarda yag'ini tug'on. Bolasi lekin kuchli ekan, ha? Bolasi kuchli novos. Bolasi novosidan bunaqa tumonlar, kallalari ham hali bo'ladigan yo'q. Zo'r berib qo'yibdi. Nihoyatda zo'r berdi. Kuchli ekan bolani. Bitta yelinini bo'zakka qo'yib berib, 3 ta yelinini 10 litr pokiza saqlayapti. Saqlayapti, ha? Yuvoshligi, xo'raligi. Nihoyatda hana yo'q, zo'r bo'ldi. Yo'ldoshlari toza pokiza tushgan. Bu necha kunlik bo'pti bu? Bu bolasiga bugun 8-chi kun. 8 kunlik. Ancha o'ziga kelib qopti, ha? 8-chi kun bugun bolasiga. 8 kunlik bo'lgan, bolasi novos. Endi 3-chi yo 2-chi bolasida. Yuvoshliklari nihoyatda saqllari zo'r. Xohlasa paqirgan solib beramiz. Qilt etmaydi. Yuvosh yuvoshlilari nihoyatda zo'r. Mana yerga sag'may deyapman. Aha, paqirga solib beramiz. Zo'r sag'inlari. Sifati zo'r, eti ham baland ekan molni. To'g'ri, tashqariga chiqib yetalar ko'rsatib. Yurishini ko'ramiz. Xo'sh, shu 3 ta tutagidan sog'ilganda 10 litr sog'ilyapti. Agarda qo'xlab solib olaman deganlarga ko'proq sog'sa ham bo'lar ekan. Bo'lar ekan. Yoki hozir shunaqa qilib qo'yib beraman desalar ham bolasi ham qo'yib bersa arziydigan onalar sutni ko'proq bersalar ham ko'rib tursizlar. Kallalari tumonlar boshqacha beribdi lekin bolani. Kuchli beribdi. Bolasi bo'zak zo'r bolasi. Bolani kuchli beribdi. Bolasi zo'r. Puli necha pul endi Latifa aka? Yaqinroq qilib ayting, arzonroq qilib. Buni puliga nihoyatda yengil qilib aytaman, zo'r. Necha pul? 18,5 million dastavkasi ichida vodiy bo'ladi. Vodiy bo'ladi. Kamini kelishlardi? Kamini kelishlardi. Shu haqiqatda yosh, 6 kurak bo'lib, to'g'risi ko'p joyda bunaqa tishdi, 6 kurak deylar, 8-chisini yo'q ham deganlari bor, lekin 8-chisi yetadi deb bo'lgan. 8 kurakli bo'lgan yo'q, gapni ochig'i. 18 desak bo'lam. Bo'ldi. Kamini kelishlar. Obunachilaringiz uchun 18 million. Kamini kelishlardi? O'zi yaqin aytgan. Aytiladi, jicha-picha qo'yib beriladi. Ammo haqiqatda. Ikkita olinganiga
chiroyli qilib tashlab beraman pulidan. Ko'proq o't beriladi? Ko'proq o't beraman, xudo xolisa. Agarda ko'proq olaman deganlarga xudo xolisa, yana ham yo'lida bo'ladi. Donaga ham kelishlar. Telefon qilib orasida yurishtirishni yana ko'ramiz. Ma'lumotlarni so'rab olaylik, keyin yurishtirishni ko'ramiz, sog'bin ishlan ko'ramiz. Akelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi. Tashlab beriladi lakasa. Doim bo'ladi. Yilini 12 oy misol uchun olaman deganga doim sigillar bo'ladi. Hozir bitta sigilni o'zi ulgurmay qolibmiz, ketib qopdi. Boshqachasi ham bor. 27 millionga 20 ta sutib olib ketib qoldi. Shunaqa kattalari ham bo'ladi. Misol uchun fermaga olaman deganlarga 20 ta oshiq sutib borlari ham bo'ladi. Ro'zg'orga deganlarga shunaqa o'rtacha mol yoki bundan kichroqlari bo'ladi. Bundan kichroqlari ham bo'ladi. Lekin muammolar bo'yi 1.30 ga yaqin chiqadi. Mol sifati zo'r. Ko'rinishi ham, sifati ham joyida ekan. 99likida? 99lik 790. 790 15-12. 15-12 ga aloqa chiqasizlar. Navbat endi ikkinchi sigirga. Buning bo'yi hozirgidan ko'ra balandroq. Buni ham tishini ko'rdinglar. Deyal 6 kurak. Deyali hammasi narsa 6 kurak, 8-inchisi yorgan desa to'g'ri kelaveradi, to'g'risi. Ha, buni ham bolasi xunajin. Buni ham 10 litrga sinashga beraveramiz. Beraveramiz? Ha, sulari 10 litr zo'r. Mana shu ko'zimizni Qo'rg'ontepa rayon ichida bo'lsa, pulni bemasa olib sinab ham ko'rib olaversin. Tanish bilishi nima qiladigan bo'lsa? Tanish bilishlar bo'lsa. Bo'lsa. Do'xolasa misol uchun tanishdi, topib turib, mashakan tanidigan odam bo'lsa, bemalol mana sinashga ham beraveradi. Endi begonaga baribir necha naqlinglar o'ylaniladi. Mol lekin zo'r, molni tekisligi ham, tekis. 10 ta beryapti? 10 litr taqirga tushyapti, bo'zidan ortgani. Bu menimcha bola ham qo'shib olishlik, parvo qilgani yo'q. Qo'shani biz yemayapti. Yuvoshliklari. Zo'r ekan. Ketmaydi, nihoyatda zo'r. Qop-qora. Tag'illari ham rasa zo'r. Bu sifat ko'rsatib, nima qilib berasiz? Bolasi hali kindigi ham tushgan yo'q. Bir haftalik bor-da. Mana shunaqa bir haftalik bolasi. Bolasi xunajin, bir haftalik bo'lgan. 10 litr suti bor. Buni ham tekisligi tekis ekan. Bo'yi shu 130 atrofida hisoblayverasizlar. Telefondan qo'yatman bor. Orqa karobkalari ham joyida. Pulini nechta pul bunisin? Buni ham yaqinroq qilib ayting. Buni ham yaqinroq qilib 18 million bersin. 17 desa-chi? Bo'pti 17 million. Kamini kelishlarda? Ha, ozmasizcha. Bularali. 17 million so'm kam bor, lekin mol kichkina mol emas, to'g'risi bular o'rta mol hisoblanadi. Bo'ylarini taxmin qilsang, shu 130 ni atrofida chiqadi, lekin mana mol lekin kuchli mol ekan. Undan hamcha bo'y balandroq bu. Mana bundan ko'rasizmi? Bo'y balandroq. Tekisligi ham tekis. Kamini kelishlardi. Qariyb bizga 1 metr. Bina yoshi nima ekan? Yuvoshligi o'ta yuvosh ekan. Misol uchun bo'za qo'shib qo'yaman deganlarga ham ko'rdingizlar, qo'shuradigan darajada yuvoshligi indamay turibdi. Eti ham baland. Semizligi ham joyida. Yaxshi baqilgan ekan bu g'oz. Kuchli mol ekan jonivor. Telefon qil. Qilish og'risin bu aytgan savdolar muhim emas, narxlar. Yo'lida qilib kelishtirib, arzon qilib beriladi. Arzon qilib beraman. Ayada juplab olaman yoki 3 ta olaman, 4 ta olaman deganga yana ham ko'proq o't beriladi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo norozi qilmaymiz, yo'lida qilib beramiz. Ha, navbatdagi sigirimizni bolasi sementalidan olaman deganlarga ko'rsatsizlar, bolasi semental, xunajin ekan bolasi. Lekin sementalligi ko'rinib turibdi, mana hamma yo'q semental jonivor ko'rinishi yaxshi. Enasi lekin haliginaqa rossiyskiy paradaga o'xshagan, hozirgi kunda kelyaptigan mollarga o'xshab ketadigan ko'rinishi bor ekan, lekin o'zimizning mesniy mol bo'lsa kerak. Mesniy mollar shu chachishgan bo'lishi ham mumkin. Chachishgan bo'lsa ham kerak. Bu ham 6 kurak. 6 kurak. Ikkinchi bolasi. Ha, buni egasi 13 litrgacha sag'ayapman dedi. Xudo xolasa, eng kam 10 litr bersa kerak bolasidan ortib. Beraveradi, xolasa. Ikkinchi mol. Hamma yo'q joyida kallalari ham novo sifat. Ishdan formasi chiroyliroq, bosh rossiyski molni misol uchun havas qilganlarga men tishini ham ko'rsatdim, ash tish ashiniki. Rasm degan xuddi shu o'ziniki. Bolasi ham dadil. Bolasi necha kunlik bo'libdi? Bolasi bir 10 kunlik bor buniki. 10 kunlik endi tushaman deb turibdi-ku. Ha, kindigi bor ekan. Ha, kindigi bor hali. Endi kindigi tushaman deb turibdi. Kindigi hozir kindigi turibdi. Bolasi semental, inasini ham ko'rsatdim, suvayli, orqalari mo'min bilan tem, ikkinchi bilan bir xil bo'yi. Shu 130 plus bo'lsa kerak bu. Oh, yelin. Yelinlari yumshoq, to'ro yelindan ham chiqadi. Hali saqib ko'rsatdim, nima qilib beramiz? Napollarni ko'ramiz, ha? Ammo bemalol turibdi, kelish qaytaradi. Sizlaringiz bo'lsa, yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Beramiz. Nech pul pullar? Yaqinroq qilib ayting. 21 million deyapman buni, zo'r. 21 million. 20 million desa bo'ladi. 20 million deydi. 20 desa-chi? 20 million dicha picha nima qilaman? Kamina kelishlarda. Hollywoodlar dastavkasi bor. Kelishlar. Ozmoz o'tib beraman. Yaqin qilib aytilyapti. Balat narx aytmayapman-da. Masalan, bozorga olib chiqsam, mashinam 23 million kami bor deyman. Deyiladi-da? Ha, 23 million. Lekin mol yaxshi mol ekan. Endi bozorga chiqib, ashta. Shopirga ber, ushab turganga ber, u qil, bu qil, baribir 400 ming, 500 ming chiqib ketib qoladi. Undan ko'ra, uydan ko'ra. Ha, yaqinroq qilib. Qilib aytib,
sotaylik. Xohlasa. Shu bilan qutulaylik. Sahar mol baxtim ushlab turgandan ko'ra. Oma, to'g'risi bu Latvakada ham doim shunaqa sigirlar bo'ladi. Misol uchun taniganlar shu atrofdagilar biladi. Tanimaganlarga bemalol telefon qilib olasizlar. To'g'risi qayga desalar ham jo'natib olinadi. Tanlagan mollaringiz bemalol jo'natib olinadi. Keyin katta sigir olaman, kichini olaman, nechta bo'lsa ham jo'natib olinadi. Telefon qilib olasizlar. Tez tashlab bering desa. Nechta? Kartamiz Humo ham bor, Visa karta ham bor, chet eldagilarga ham hammasiga kartamiz bor. Tashlab beramiz Telegramdan, WhatsAppdan tashlab beramiz. Xohlasa kelishtirib beriladi. Mana kelaman deganlar lakas tashlab beriladi. Manzil Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani, Savay 2-bo'lim. Lekin bu yerda asosiy shvetlarni makoni deilgan uchun tozasidan ham shvetda bo'ladiganlarga uchrab qolsa, zakaz ham bo'laradi. Zo'ridan deganlar. Moldan qilib beramiz. Xohlasa. Navbat endi 4-chi sigirga. Bu ham oma yetvoshi. Latta polvon narsa. Kuchli ekan mol. Keyin bu ham eng baland shunga o'xshayapti. Xohlasa 14-15 litrni indamay beraveradi. Buyog'i baxshiga bog'liq zoqcha. Aha. Biz haligi paqirimizga tushgan sutni qancha deb ayta olamiz. Bizlarga baxsa ash sutni beradi. Beraveradi. Ha, yemoq, ichmog'ini zo'r qilsin. Biz yuvoshligiga, hamma yo'g'iga javob beramiz. Salomligiga, o'zini emmasligiga. Xudo xolasa kamaroq sut ayta olaylik. Telefon qilib rahmat desin, maza qilamiz. İşte hozir bu 13 dan 4 taga beraveradi. Ha, yaxshi xijolat. Yaxshi taqaman deyman. Biz rayondagilar olsa, meni tanigan, bilganlar oladigan bo'lsa bemalol hozirdan sotgan molimni 1000 dollar pul berib olib ketdi. Aka qolgan ko'rib olaring dedim, nima gap? O'zimdan qasdan mol olgan inson. Tanish odam degan. Tanish inson. Xudo xolasa mana olganlar yana klient topib olishga qilib, xudo xolasa o'zingiz olganda bilasizlar, yaxshi inson do'lasi. Endi aradi. Bu 5-chi kun bugun. 5 kun bo'ldi. Qaray, dahati chiroyli. Chiroyli. Xonaji nima bo'lasiz? Bolasi xonaji. Bolasi xonaji, bu ham 6 kurali. Oma bu uchalasidan ham katta ekan, eng kattasi shu ekan. Bo'yi ham, eti oshi ham, suti ham shu o'ziga yarasha ko'p. Sizni ertaman kutdim uzoqcha, 2 soat 3 soat kech qoldingiz. Mashi bir mahalgisidan 2 soat o'tib ketdi. 2 soat vaqt o'tdi. Ertaman soat 8:30, 8:00 sag'alar o'tib ketib qoldi. O'tib ketib qoldi. Shu o'tib ketib qoldi. Endi borini sog'ib beramiz-da, napollarni ko'ramiz. Ha, sog'ib ko'rsatib hamma yo'g'ini nima qilib beramiz. Pulini necha pul bu? 4-chi sigirni. Qana qilib aytaykin endi bu? Balatroq olmasa. Yaqinroq qilib aytaman. Ha, menga egasi 27 milliondan aytdi. 27 million. Men u narxlarni aytmayman sizga, 27 million unaqa nima qilmayman. Aha. 22 million deyman Zohidjon, yo'lida qilib beraman. 21 desa bo'lami? Yo, 21.5 deyman. 21.5 deymizmi? 21 deyman. 21.5 deylik. 21.5 deymizmi? Shunday o'tib beradiganini o'tib beraman. Bo'ladi, 21. Qilsin, o'tib beraman. Xudo xolasa. Bolasi ham dadil, enasi ham dadil. Sut ko'pidan olaman deganlarga, agarda bu bolasi hali 5 kunlik bo'lgan, rostmana sutga kirish uchun 10-15 kun xudo xolasa vaqt ketadi. Xudo xolasa o'g'izdan ajradim. Hozirdan 3 mahal shaxsiy mashinada 13.5 ta, 14 ta qilib sog'layapti. Rostmana sutga sog'olmay yoki sutga ishlayman degandim, lekin xudo xolasa sut bilan tirishlik qilaman deganga ma'qul kelayotgan. Yelinlar, napollari zo'r, suti ham sap-sariqda. Ha, ko'chmay emas sutlari. Qo'yoqlik yaxshi. Ha, qo'yoqliklari nohatda zo'r, mana yerga ko'p sag'ormaydi, endi nima qilyapman, sarg'ayib turibdi mana. Xudo xolasa paqirga soqqanda ko'ramiz. Napollar juda zo'r. Aloqa chiqyapsizlar, mana 4 sigirda ham. Xudo xolasa arzon qilib beriladi. Xudo xolasa yo'lida qilib. Yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Tanlayapsizlar. Bitta, birinchi, ikki, uch, bu to'rt bo'lsa, uch, ikki, bir. Shunaqa qilib tanlasizlarmi, xolasa adashmovchilik bo'lmaydi. Yoki hammasini olaman deganga, yana ham ko'proq xolasa o'tib beriladi. Eng qizig'i yoshlar haqiqatda yosh. Misol uchun, 8 kurak bo'lib turib, ozmoz katta bo'lib qolganda ham men bu yosh ekan, ha, to'g'ri ekan deb o'zimni o'zim gapirmasdim. Haligi nima turardim, xullas, ko'rganlar o'zlar bilib oladi. Shuning uchun aytilyapti, yoshlari yosh. Yosh ekan qat'iy amallar. Ashuncha xudoga shukr, har hafta 5ta 6ta qilib olib kelamiz. Uydanlar sotib. Uydan yoki bozordan qilib. Sotib xudo xolasa. Endi uyushtirishlarni ko'ramiz-a? Ha, mana shu birinchi moldan boshlaymiz. 99ligida 700 790 15 12. 790 15 12 ga telefon qilib olasizlar, endi uyushtirishlarini ko'ramiz, sog' beramiz keyin. Mana birinchi bo'li, birinchi dashi bolasini ovoz, bolasi kuchligidan yurtishni ko'rib qo'ysak, bo'ylari ashaytilgan bor, 1.30 yaqinroq chiqadi. Mana, mol yo'g'onligi yo'q ekan. Beli ham beldor. Mol usti ham ko'paysa kerak, nima yoki dishi ham o'zi yaxshi dishi bor. Hal yangi bolasi. Yurtishlari dadilligi dadil. Sifati zo'r. Telefon qilib olasizlar, puli ham. Xudo xolasa yo'lida aytildi shekilli. Xudo xolasa tushunganlarga yana ham kelishdi. Mash polvon. Ancha-muncha pulini to'lab beradi, xolasa. Aloqa chiqyapsizlar, bolasi yaxshisidan olaman, mana qilib bolasi kuchligidan olaman deganlarga, bolani to'g'risi tim qora bo'lsa shu mol bolasi. Angusga o'xshagan hali formasi bor ekan shu mol. Kallalari tumanligi,
yo'g'onligi, oyoq qo'li yetib bo'lmasdan. Balki qorayib ham ketadi. To'g'risi menga haligi angustyonni yo'qib qo'ysa, janaqa rangida farqi borga o'xshayapti boshqaga. Baquvvatligi tortyapti lekin. Endi angustya bo'lmayapman, lekin o'xshaydi ekan. Yaxshi bola beradi ekan. Hmm, bolani zo'r baqadi ekan yoki beradi ekan. Qaymoqlilik uchun ashinda İşte, olası kuşlu canım var. Telefon kurulaştılar, pulları yem yolu da etildi, yoşları yem yoş. Arzadan kurulaştılar, ülerizi 5 kez, 7 belirler. Tarlı orası. Telefon kuluşa olsun. Doğru arada, dolayısıyla. Lüksel numarımız var, bunu yer ayıtı bölgemiz. Bu ne var, Lüksel? Lüksel numarımız var, 94'lik, 90. 79, 18, 20. 94'lik, 679, 18, 20 gel. O kaç kuruluştu? 15-12'imizi Telegram, WhatsApp, ha. 15-12'imizi. Ünlükü de bari. He. O kaç kuruluştu? İkincisi girdi yapıştık. Olas Hunacın. 6 küre ikinci turma. 6 küreyle giden olamayan da yerler ki en kazakı törelersem 6 küre deseyim bulur adıgın. Yoşlar yoşarken bunu yaman turşuları. Canı vardı, gaz turşuları başlaşı duradıgın canı var. Turşu zor. Yelinlerle hem körüp koysak ki bana yelin doğruluğun. Dedi göme katta. Oldu uzunluğu hem uzun, boyu hem yaş. Bu rotu çıkardı boyu. Doğalese çıksa gerek. Görünüşü dadırlığı genç ekette. Yürütüşler bana bolasının kemi aç dağda lopu giden bolası yemin nasıl yoruşurken şu çoğalık sigir buladıkken yani o ayak kolu uzun erken telefon kolu arasında da olası arzadan kolu verildi yolda kolu verildi yolda kolu verildi taşa verilse yakalarım taşa verilme yürütüşler joyda yelin doğru giden yürütüşlü yelini yem yaşı yine görünüyor yelinleri yem görünüşleri yem yaşı yine yani o orada telefon kolu arasında bana parla boyayıp biz yanıgı yaşım onları ki üçüncüsü ki bolas siment aladan olamandı geldiler ki bana bolas simentten bolas kınacın dadılıp bakıyorum bu yam ayak kolu uzun bir ötü deyken en aslında yam hani kettaların görevsüyle bu yam kettası gereken canı var yoğunluğu boyları iki lastan hem kettası geliyor bu kettar aşı geliyor bu boyları yaşıyken canı var yani bolası yam çoğuluk simental bolalı giden kızıkkalları gidiyor olası yani bolasını sigi kılaman desene hakiki güçlü sigi çıkardı yani çatışken bu sayem anca mıca haşakim oğlundan göre anca ile sütü köp bir adı doğrusu bolası güçlü mormoları yurtuşları bana dadırlı ki yine az içmak yuvaş izleri görü olmalıdan bir gücü olur doğalısı telefon kılarsın doğrusu yakışı arzadan kılıp verilirdi pullar aitildi üstüye maytılgın, yürütürsü joy deyken, dadıl eki nergilerden bu? Çeketir oğukken bu, bura 35'te trafıda çıkardıkken bu mu? Bura 30'dan aşırılıkken hana bak kokşap bağlı nergiler yıkarken anca dadıl bu. Bura 35'te trafıda çıkardıkken boyu barıyken bunu. Kulşa olsun. Yok öyle serzan kulü belli. Maşineler bu, o var gün alırsın. Doğa olasın, ihtiyat kılıp, aile kılıp. Aha. Törentisi girdi yap, çıktık bana. Yine kettar oğudu olamadım, kettar oğudan bulsun diye geldiler ki bana. Hakikaten yoğunluğu yiyem, yoğunluğu yiyem, köre bu yiyem. Sütü yiyem çünkü yarışı köp. Ama yoğunluğu yiyem, tapalanmalı yiyem canı bu. Üçlüğüm olayken ha, yoğunluğu yiyem. Ya napoli yiyem, nuhayet ötkür. Şuna kadar tıpkısı fakat olur olur, boğazı var. Anca yiyeyim olayken doğrusu. Telefon kulağısı törentisi girdi yiyem, yürütüşler yiyem. Görünüşler yiyem, bolasını yiyem götürsüyle dadırlı yiyem. Doğru, sence dadır. Telefon kısa arzadan kılıp belirledi. Kilişlerdi. Kim buraya çıksa 1-2 milyonu kararını şaşırsın. Kararını verdi. Şimdi o kızımız Maltaş'a gelip gitsin. Az mı? Biz bununla var taşak gelemez. Ne oluyor sen? Lokaya çıkarsın arzadan kılıp belirledi. Kilişlerdi. Dilerin gibi eşlik eşsiz belirledi. Dövlesi gidiyor hemen yürütüşler yiyem. Görünüşler yiyem. Sıfatlar yiyem. Zor yiyem. Yürüyeyken yana götürse bana görünürdü. Ula diyor yana götürse. Bana götürse lan çek. Yürüyelik yürüyü bu. Şimdi sağlıçlarını görmemiz, sabiramız doğrusu, napollarını görmemiz. Sigillerde doğrusu şimdi sigi sütlerini, sağlıçlarını, napollarını, idrişlerini gösterdi bu tarzımız. Törelerini, sütlerini, sabiramız doğrusu. Hani o kadar çıkıyor aslında. Hani bu, hani... Hani böze bir şalık üstü. Onu böyle mal yemiz orada hem şekli yemizi yaptık yani. 99 ligi de 700 önekki. 790 15 önekki. 790 15 önekki. 99 ligi 790 15 önekki. Telefon kurulur asla. Telegram WhatsApp'tan yazı orasla. Doğrulası cevap verilirdi. Gelemen de genelde kestaşa verilirdi. Manzil Andijan Oliyeti Kurgan Tepe Tumanı'nda. Telefon kurulur asla. Arzon kulüp verilirdi.
Tohalasa mana sog'ishni boshladik. Napollarini ko'rib qo'ysak, boshdi. Napollar yaxshimi? Napollar zo'r. To'rlasini ko'rib qo'yamizmi boshlaymiz. To'rlasdan kuchlari, napollari mana ko'rib turibsizlar, zo'r. Uzoqdan ko'rinishi ham mana. Yaxshi. Bolasini mana uzoqroqqa baylab qo'ysak ham turibdi jonavor. Ko'rinishlari yaxshi. Endi sutlarini to'rlasigida ham hammasini sog'ib beramiz. Xohlasa ozgina uzib turib, sog'ib olay deilganda yana ko'rsatib o'tamiz. Aloqa chiqasiz, arzon qilib beriladi. Bolasini ovozidan deganlarga bu sigirni bolasini ovoz. Ikkinchi yo uchinchi bolasi tishi 8 kun endi bo'ladi. Xohlasa yosh ko'chadi deganlar yo'qadigan. Xohlasa mana bo'ldi desak bo'laveradi mana. Ho, bitta elini qo'yib qo'ying, bo'zaydi haqqi zo'q. Bolasiga qoldi. Bo'ldi, ha, ikkitasi bo'zaydi haqqi. Uchtasidan. Sut lekin sariq ko'rinyapti ham, ha? Sut sap sariq. Mana katta paqirasi 11 litrga oladi sutchilar. Bu paqirda? Bu paqirimizni to'ldirasiz 7 litrga, ochizidan bo'lsa 6 litrga oladi sut. Sharxonadan kelgan sut mashinamiz. O'shlangan ekan-da. Ha. Sut sap sariq. Sap sariq qo'yiq ekan, yaxshi. Qo'yligi zo'r ekan. Xohlasa mana birinchi sigirimizni sovib oldik. 6 tani atrofida beribdi. Shunaqa 6 tani atrofida beribdi. 5 tani ko'proq 6 tani. 5 tani ko'proq. Sut berdi hozir mana bir mahalga o'sha vaqtdan hozir mana o'tganligi sog'ilganini ko'rdinglar. Telefon qilasizlar lekin mo'ldi eti baland. Hali dadil sutga ham kirib o'rgan, xudolasi kirgandan keyin ham sut qo'shsa kerak, xudolasi. Xudolasi indamasdan o'ylamay 10 ta beraveradi. Beraveradi. Ha, beraveradi. Xudolasi. Aloqa chiqib qo'yasizlar. 4 kun 5 kun moslashib nima qilib beraveradi. Lekin mol sifati ham, kuchliligi ham, bolasi ham zo'r ekan. Telefon qilasizlar. Mana birinchi sigirni sog'ib oldik. Endi navbat 2 ga. Ikkinchi sigirni sog'ilishlarini, napollarini ko'ramiz. İkinci sigirge nabat yandı, ikinci sigirde yandı sağlıçlarına gösterdi. Napollar yaşlı gene bunu ya? Haa, yaşlı napollar. Doğru bakayım. Töylesini görüp koysak, bana başladı. Ya, mol sakız küstemez mi? Zavuk mu bari? Haa. Doğrulası napollar, doğrulası yandı, sükçüler yaşlı. Uzadan görünüşünü görsek, uzadan görüşeyim yaşlı. Canavar, telefon kurulası yaşlı molakem. Tekizliği, mol uzunluğu. Zo'r ekan. Arzon qilib beriladi. Endi buni ham sutini mana ko'rdingizlar, savolayapti. Savol bo'ladi degan yana ko'rsatamiz. 99lik 790 15 12 ga telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. Kelishlar. Mana endi ikkinchi sigirimiz ham bo'ldik desak bo'laveradi, xulosa mana bo'ldik. Zrachkasi ozdi, sigirlari chaynab turishibdi. Ha, bu molimiz 2 marta yiladigan, zo'r ko'rdingiz. Ha, endisi bor ekan, ha? Ha, ikkinchi endisini ham. Endi boshida babi idirib sog'ishlari kerak, bolasi yangi hali ich o'tib qolish ehtimoli bo'ladi. Shuning uchun sekin-sekin ko'niktirib, bir 20 kundan keyin indisini qo'yib bersa ham bo'laveradi. 20 kundan keyin bolasi kerak desa, indisini qo'yib bersa, sut ko'ra deganlarga sog'lom bo'lsalar ham bo'laveradi. Buni ham sutda yaxshigina sariq ko'rinyapti. Chiroyli. Yuvoshligi ham zo'r ekan, jonavorni. Ikkinchi indisini bo'lsa qo'yib qo'ydi. Lekin bola paqir ham katta paqir 10 tadan oshiq sig'sa kerak bilim bo'lsa kerak. Mana shunaqa 11 litrga oladi sut mashinamiz. Ishda. Katta paqirga sog'ilyapti, ochib ko'rsa sig'iga. 7 litrga oladi. Aha. Mana buni kendi o'ragan qo'yib. Yaxshi ekan. Mashinaning yoshi qo'yuvligi yaxshi ekan. 6 tadan oshiqroq bo'ldi menimcha. Ha, mana to'ldirsa 7 litrga oladi. 7 litr bo'lar, to'lagi. Ko'pigi tushsa 6 ta ham deng. 6 taga borib qoldi menimcha. 6 taga. Qanaqa? Ikkinchi sigirimiz ham mana sog'ib oldik. Ikkalasini ham. Bu ikkovi ham 10 litrdan sotsam uyattiradigan mollar emas. Xohlasa? Alloh nasib qilsa uyattirmaydi ikkovi ham. Telefon qilib olasizlar mana ikkala sigirni ham sog'ib oldik. Navbat endi 3 ga. 3-chi sigirni yidirib sog'ishni boshladik, xohlasa buni ham. Bolasi semental deganlarga, bolasi semental, xohlasa zoti zo'ridan deganlarga yo'qadigan bolasi kuchli sigir bo'ladi, xohlasa. Xohlasa mana 3-chi sigirni ham sog'ishni boshladik. Napollarni ko'rib qo'ysangiz, vaskasi ozda buni ham turibdi mana. Tana napollar yaxshimi? Ha, yaxshi. Sizdan qo'yapti. Menda qo'yapti shekilli, ozgina menda hayqayapti. Narilarni ham mana ko'ryapsiz. Endi qo'lda telefon turganda mollam boshqacha bunaqa narsani ko'rmagan. Sinsa bo'ladi. Xudo xolisa behijolat. Hajolatda. Qissa g'arib qalt etmaydi bu jonivar. Aha. Xo'sh, mana ikkala to'rlasidan sutchilari, napollari joyida. Telefon qilasizlar, napollari ko'rinishlarini ko'rdik. Uzoqdan ko'rinishini ko'rdingizlar. Arzon qilib beriladi jonavorni. Bo'ydorligi ham, sifati ham joyida.
3 sigir diye mana sağ bo'ldik desek, xulosa bo'laveradi. Buni ham sut qo'yligi yaxshigina ko'rinyapti. Endi bu molni uzoqcha qo'yib qo'yibman. Bolasi qoldi mumkin. Ha, bittasi bolasi qoldi. Mana shu molni ham to'g'risi hozir o'rtacha baqilgandan keyin, ja zo'r ham baqilmagan, yaxshi baqib turibsi, menimcha sut ham qo'shadi mol savlatligi. Zotini ham ko'rsangiz, zoti ham rossiyski molga o'xshagan. Kuchli mol. Lekin eng qizig'i bolasi ham inasidan ham kuchli bo'ladi. Ikkinchi yilisini samali uzoqcha. Aha. Ha, men ja mol sog'aydim, ustamasman. Xohlasa mana ishin sigirda ham sog' bo'ldik. Men sizga rahmat aytaman bu bola. Men sog'ib qo'yganim ukam. Buni kim so'r ekan-a? Sog'sarib. Buni so'radim. Haqiqa ko'rinib chiqdi. Mana shu molni bolalarim sog'sa mendan 1 litr, 1 yarim litr ko'p sog'adi. Sog'ishni ham yo'li bor-da. Sog'ishni yo'li. Qo'lga ham misol uchun yaxshi sog'ilsa uy yo'radi ham. Qo'llarim qaltirab ketdi 3 ta bo'lsa. Bu ham shu 6 ta atrofida berdi. 6 litr atrofida sut berdi. Ana bu sigirimiz ham sog' bo'ldik. Telefon qilsin, arzon-arzon qilib berib beraman. Kelishtirib beriladi. Ha, mol sog'ish qiyin aka. Sotib olaman arzon-arzon. 90 99lik 790 15 12ga telefon qila olasizlar. Arzon qilib beriladi. Omma yuvoshligi, ko'rinishlari, sifatlari zo'r ekan. Arzon qilib beriladi janoblar. Mana endi navbat 4-inchi sigirda idirishdi, sog'ishni boshladik. Xolisa buni ham tutunlar katta-katta. Mana ko'rdingizlar, bolasi ham jadalib bo'lgan janoblar. Mana 4-inchi sigir sog'ishni boshladi. Bu Napoleon ham zo'r ekan. Kuchli ekan. Janoblarda Napoleon. Xullasdan kuchlari zo'r. Uzoqdan ko'rinishi ham kuchli, mol o'zi ham kuchli. Xullasa Napoleonlari, sog'ilishlari, yuvoshligi ko'rinlasini kam yaxshi. Aloqa chiqib qolasizlar, bolasi semental deganlarga ham, bolasi mo'g'oz deganlarga ham. Xullas yoqadigan chiroyliq sigirlar ekan. Sutlari ham ko'p. Ozgina uzib turamiz endi. Xullas mana 4-inchi sigirimiz ham bo'ldik, sog' bo'ldik. Napori oxirida ham zo'r chiqar ekan. Ko'rtirsizlar, janovorni suti ham ko'p ekan. Suti ham ko'p ekan. Bunga boshqa narsa aytamiz, Zohidjon. Bo'lmadi. Xullasa bolasi yangi, sutga kiryapti-ku. Ha, kundan kunga qo'shilyapti. Qo'shilyapti-ku. Sutga sekin asha boring, 15 kunda qo'ssa ham mol sutga, rostman sutga kir desa bo'laveradi. Endi buni qo'yadigan emas, o'zi suti ko'payib ketsa ham edim-ku. Qo'yligini ko'rmaylik, qo'yligini. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar hammasiniki zo'r ekan. Ha, qo'yligi, bu ham kuchli ekan lekin, ham suti ham ko'p. Qo'yligi ko'ryapsizlar o'zi, oq paqirda aniq ko'rinyapti, sarig'ligi sapsariq. 7 litr, mana yana oshib qoldi 2 litrdan oshiqroq. Buni 90 atrofida sut berdi-da. Ashunaqa. 90 atrofida sut berdi. Xohlasa mol 15 taga bersam ham hijolat qilmaydi ekan. Ha, 15 taga ber. 18 taga bera oladi. Yana kundan kunga sut qo'shilyapti, Alloh nasib qilsin. Xohlasa. Olganlar mazza qilsin. Ashta. Ha. Hammali bozordan mol olib aytgan sut chiqmadi, xafa bo'lganlar olsin mashinani mana. Men aytgandan 4 litr, 5 litr ko'p chiqsin, mazza qilsin. İşte, deyarli hammasi bolalar yangi, ko'rdingizlar, hammasini hozirgi kunda berayotgan sutlari bo'lib, xolos uylaringizga borib 10-15 kundan keyin sutlari 2-ta 3-tadan, 1-ta 2-tadan qo'shib olsa, xolos xursand bo'lib sog'ib ko'rasizlar. Qo'shiladi. Qo'shiladi. Aniq qo'shiladi. Xudo xolam nasib qilsa. Telefon qila olasizlar, mana bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalaringizga sog'lig'ingiz Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlaringiz beshikka, uylaringizga yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Yaxshi sigirlar ekan. Allohim o'z panohida saqlab, yaxshi pullar bilan sog'-salomat uylariga kelishga Allohim nasib qilsin. Hamma sizga ham latifa aka. 99lik 790 15 12ga telefon qila olasizlar. Telefon qilish og'irsa mana yo'lida qilib, xudo xolisa. Qilib beriladi. Hammasini beramiz, ha. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mollarni yaxshisini olaman deganlarga, to'rilasi ham bir-biridan zo'r. Eng kuchligini olaman deganlarga shuki, sutga ham, polvonlikka ham hamma tomonlama. Lekin yoshlari hammasi yosh, 6 kuraydan ekan. Sog' bo'linglar. Lak bosish esdan chiqib qolmasin. 8 kuraylarga deyarli yo'q ekan, hammasi 6 kuray. 8 kuray endi bo'lyapti ekan.